Ayolning hikoyasi. Mening 3 o'g'lim bor. Kunlarning biri katta o'g'limning uyiga bordim. Ertalab bomdod namoziga tahorat olish uchun kelinimdan suv olib kelishini so'radim. Tahorat qildim. Namozimni o'qidim. Qolgan suvni yotgan o'rnimga to'kdim. Kun yorishganda kelinimni chaqirib, "Qizim, nimasini deysiz endi? Qarichilik, o'rnimni ho'l qilib qo'ydim" dedim. Uning asablari buzildi. Eng yomon so'zlarni to'kib soldi. Menga choyshaplarni yuvishni buyurdi. Boshqa bu ishni qaytarmasligimni talab qildi. Choyshaplarni yuvib, quritib, dazmolladim. So'ng o'rtancha o'g'limnikiga bordim. Ayni shu ishni takrorladim. Kelinim o'g'limga zarda, urush qilgan ishimni aytib berdi. O'g'lim unga bir og'iz so'z so'zlamadi. Ularning uyidan chiqib, kenja o'g'limning uyiga bordim. O'sha ishni yana takrorladim. Kelinim tongda yonimga keldi. Unga ham o'rnimni ho'l qilganimni aytdim. U, "Oyijon, hijolatga o'rin yo'q. Bu oddiy hol. Go'dakligimizda biz siz onalarimizning liboslaringizni ho'l qilib qo'yardik. Sizlar malollanmasdan uni tozalardingiz. Hech qisi yo'q, oyijon" dedi. So'ng unga, "Qizim, bir dugonam mendan u uchun uzuk sotib olishimni iltimos qildi. Men uning barmog'ini o'lchamini bilmayman. Uning qo'llari taxminan siznikichalik. O'lchamingiz nechi?" deb so'radim. O'g'limning uyidan chiqib, to'g'ri zargarlik do'koniga bordim. Bor mablag'imga chiroyli bir uzuk sotib oldim. O'zimga yarasha to'plagan pulim katta miqdorda edi. Uyimga o'g'illarim, kelinlarimni chaqirdim. Tilla taqinchoqlarni ularning oldiga qo'ydim. Bo'lgan voqeani bayon qildim. Men ko'rpa to'shakka bavul qilib qo'ymaganim, sinov uchun to'kkanimni aytdim. Tillani kichik kelinimning qo'llariga tutqazib, qarilik paytimda xotirjam suyanishim, birga yashashim mumkin bo'lgan qizim bu. Qolgan umrimni u bilan kechiraman, dedim-u katta o'g'limga qarab, xuddi shu kundagidek nadomatga tayyor turing. Chunki sizning menga munosabatingiz albatta farzandlaringizdan qaytadi. Afsuslar bo'lsinki, sizlar onangiz qiymatini ayolingizga bildira olmaganingiz uchun bundan mahrumsizlar, dedim. Va axiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا